Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Короче, sizlarga bitta narsani ko'rsataman. Melbetdan ro'yxatdan o'tish bonusi qanday bonus beradi, qanday qilib bonus chiqarib olsa bo'ladi bonusni. Ro'yxatdan o'tish bosamiz. Bosgandan keyin birinchisini bosamiz. Bu yerda davlat tanlang deyapti. Men Turkiyadaman, Turkiyani chiqaryapti birdan. Qaranglar. O'zbekiston. Что-то ебанский ekan. O'zbekiston, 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 O'zbekiston. So'm qaranglar, promokodga kelayotgan bo'lsak, qaranglar. XF 3 7 promokodni o'tamiz. Keyin mana bu yerda kazino qilamiz. Qaytamiz, yana orqaga qilamiz, buni ham o'tkazib qo'yamiz. Короче, 4-5 marta shunday qilish kerakda. 100% bonus beradi. Всё. Kapcha deyapti. Robot emasim deyapti. Mana shu kapcha bor-ku, odam iz yuboradi. Aytdim-ku, bu aniq tanasa ham bir ko'zlik tushib qoladi. Всё. Bo'ldi, o'tdi. Hop, so'm ochildi. Qaranglar sizlarga. Bonus berishdan oldin mana bu безопасность degan joy bor. Bu endi o'zbekchasiga xavfsizlik sozlamalarida полностью mana shular telefon nomeri, parol hammasini bir boshidan to'g'rilab chiqasizlar. Keyin mana tepada profil ma'lumotlarimi, хуй его знает. Короче, полный to'g'rilab chiqasizlar. Mana shu yo'q bo'lishi kerak tepada so'z. Yo'q bo'lgandan keyin o'zi shundan eng kamida 10 ming so'mga mana hisob to'ldirish. Hisob to'ldirishga kirasizlardagi. Humo bilan shu ham to'ldirasizlar, 10 ming so'mga bo'ldi. 100% bonus beradi. Keyin sizlarga aytmoqchi bo'lgan narsa mana bot. Melbet, Xbet, Linebet hammasi o'sha ishlaydi. Uning uchun promokoddan o'tsalang ishlaydi, bo'lmasa ishlamaydi. Короче, bu meni kanalim, meni botim, o'zim yaratganman, короче. Hammasi mana. Bu reklama просто. Короче, mana kirasizlar, signal berildimi? Всё. Hozir men balansga pul solib, keyin qaytaman. 5 minut. Всё, bo'ldi, bo'ldi, короче, mana. Shunga kiramiz gamesga. Mana bu yer o'zim saqlab olganman, короче, mana. Yo'q, bu yer boshqa o'yin ekan. Barchasi mana shu o'yin. Бля, загрузка si вообще qiyin-da. Ёбаный в рот. Всё. 5 millionga bitta bosamiz. Всё. Signal, mana boya berilgan signal. Buni vaqti o'tib ketmadimi? Хуй его знает. Qaranglar, ketdi. Просто bitta signal berdimi, bitta bajarish kerak birdan. Agar bo'lmasa ishlamay qoladi. Voy jala. Signal pas. Всё, ko'ryapsizlarmi? Нормальный. Ya nima kerak bor? Olamiz. Всё. Endi yana 7 millionga bitta bosamiz. Signal. Yo'q. Охуенный signal beryapti. Voy jala. Ёбаный в рот. Нормальный. No deysizlar. Короче, mana bitta bosamiz mana 8 millionga, onangiz yo'q, bo'lmaykan. Всё. Во, всё. Ketdi. Yana bitta ber. Нихуя себе signal. Ya бля. Короче, хуёво narsasi bor, jalla. Ko'ryapsizlarmi? Birga bir signal beryapti. Охуенно. Ha, 51 million bo'ldi, 40 million pul. Короче, bolalar. Mana shuda. Mana shu bot sizlar uchun tekin, xohlaganday ishlatinglar, xohlaganday. Просто shunday kirib, mana bu kanalga kirib, shunday bitta obuna bosib qo'ysang bo'ldi. Boshqa hech nima so'ramayman.